Sirdaryo viloyati Baxt shahri va 10-son musiqa va san'at maktabini, bolalar musiqa va san'at maktabini Marvarid guruhi. Qarsaylarimiz. Qanaqangi chiroyli raqslar bo'ldi. Ertalabdan kayfiyat ko'taradigan. Albatta. 5-mart sanasi va siz Sevimli telekanalda Sevimli kun dasturini tomosha qilyapsiz. Biz siz uchun efirdamiz. Har bir bola rassom. Eng muhimi ulg'aygach rassom ekanini unutib qo'ymasa bo'lgani. Bugungi kunini yorqin bo'yoqlar bilan boyitgan azizlar, assalomu alaykum. Assalomu alaykum qadrdonlar, assalomu alaykum yurtdoshlar, assalomu alaykum bizni ko'rib turgan mehrli ko'zlar. Albatta har bir bola rassom dedingiz, lekin hozir buni o'ylab qarasam men katta bo'lib qopman deb, chunki rasm chizishni esimdan chiqarib qo'ydim. Siz har kuni rasm chizyapsiz. Aslida har kuni hayotingizni o'sha kayfiyatingizni qo'shib, yorqin bo'yoqlar qo'shib, aynan siz chiroyli hayot deb nomlangan suratingizni solyapsiz. Va mana shu bugungi suratda Nazokat Bahromova borlar, bilasizlarmi? Bu bilasizmi qanday rangdan foydalanadigan inson? Ko'proq oq ranglardan foydalanadi. Va shokolad ranglardan ham foydalanadi va o'z o'rnida shirinlik tayyorlab beradilar bizga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Nazokat, bugün hamma ranglar bor ekan. Shokolad rangi, mana yong'oqlar, sut. Nima tayyorlanar ekan bugun? Bugun maslaga sneakers tort qilaman. Sneakers tort. Nazokat, siz ma'murni yomon ko'rasiz? Yo'q, yaxshi ko'raman. To'g'ri sneyting. Hurmat qilaman. Yomon ko'rasiz. Har gal sneysiz. Qani bu bola chida berarmikin yoki yo'qmi? Ishlayotgan parhezlar kor qilarmikin yoki yo'qmi? Kor qiladi. Chunki Nazokatxon tayyorlagan narsani o'zim yemasam ham men kichkinagina shubtaka o'g'lim bor, o'shanga olib beraman. Katta rahmat. Bizda esa musiqa to'lqinlari bilan har yoqqa olib boradigan ajoyib guruhlardan biri, ya'ni Abbos Umarov boshchiligida Tanho guruhi. Qani, borligingizni bildiringlar. Baraka topinglar. Mana, mana shunday qilib ular bizni hozir Rossiyaga olib kelishdi. Nega? Chunki anam men chalgan musiqa sanudi. Pam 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 pam. Operatsiya yemidi? Bilmayman. Lekin ko'pchilikni uyg'otishga muyassar bo'lishdi. Ertalabdan uyg'ondiga yana yema. Xo'sh, bugun nimalar? Dasturimizda albatta nima bo'ladi? Nima bo'ladi? Xos bilamiz. Shunday ekan, bugun dasturimizda. Qon holat normal holat hisoblanadi. Men yurist deb yozaman. Yurist deb artist bo'lib ketishsi o'zlariga samolyot sotib olgan. Kirada yurtdilar deb eshitgansiz-da dunyo bo'yicha. Onajonim, go'zalim. Men ham sizni juda ham yaxshi ko'raman. Kelmasan dunyodan yolg'iz o'taman. Masalan qarang, kimga yoqadi? Pishirayotganda kelib yeb ketaversa, Nazokat, qanday qaraysiz bunga? Yoqmaydi ba'zida. Yoqmaydi. Ba'zida emas, umuman yoqmaydi. Hozir ham lekin ayni damda men yoqmayapti. Ayni damda men qilayotgan ish Nazokatga juda ham yoqadi, chunki qaysidir ma'noda men ularga yordam beryapman. Mana yordam beryapman. Chunki hammasini bab ishlatishlari kerak. Kamroq yetib qo'yadi. Ba'zi bir insonlar bo'lishadi, shundan bir manfaat kutgan holatda yordam berishadi. Ba'zi bir insonlar bo'lishadi yurakdan. Hech narsa evaziga talab qilinmaydi, shunchaki yordam. Qaysi toifaga kiryaptilar hozir? Birinchi toifaga kiradigan inson hisoblanadilar. Birinchisiga. Ishoning, men sizni kesatiqlaringizga umuman e'tibor qilmayman. Yo'q, Ma'mur akam bilasizmi nimaga tayyorgarlik ko'ryaptilar? Roppa-rosa 3 kundan keyin Ma'mur akamga katta bir vazifa yuklatilgan. 8-mart sanasida kechki ovqatga mana shunday bir ajoyib shirinlik tayyorlab berishlari kerak. Yo'q, bo'lmasam. Hozirgi lavhani tomosha qilishingiz kerak albatta. Xo'sh, u lavhani nima aloqasi bor menga? Bekajonlar lavhasi, chunki ha, u Bekajon va menga aloqasi bor. Nafaqat sizga. Bir kunga. Yo'q, nafaqat sizga, hamma erkaklar 8-mart sanasi kech bo'lsa choy damlab berarsizlar. Kechirib qo'yasiz, bilasizmi, men qanaqa uyda ofitsantman. Gergittonmisiz? Gergitton. Gergitton. Keling, Bekajon lavhasi, marhamat ko'ramiz. Tomosha qilamiz. Uyda shaxsiy kutubxonasiga ega kishilar o'z kitob javonida turli va qiziqarli kitoblar saqlashni yaxshi ko'rishadi.
Agar javonda kitoblaringiz juda ko'p bo'lsa, u holda ularni tez-tez tozalab turishni tavsiya qilamiz. Odatda biz uyimizni tozalashga kirishsak, kitob javonini tozalash ko'p vaqt olishi sababli uning ko'rinadigan joylarini tezda artib qo'yamiz. Ammo changlarni to'liq artib, kitoblarni to'g'ri saqlash muhim hisoblanadi. Har gal kitob javonini to'liq tozalab artishni keyinga suradiganlar uchun maslahat. Iloji bo'lsa, kitob stelajini xonaning derazasiga perpendikular ravishda o'rnatgan ma'qul. Umuman olganda, kitoblardagi changni changyutgich bilan tozalasa ham bo'ladi. Ayrim kitoblardan mag'or yoki namlik hidi kelsa, unda iste'mol sodasi yaxshi yordam beradi. Shunchaki kitobning ayrim betlariga iste'mol sodasini sepib qo'yib, bir necha kunga qoldiring. Shundan so'ng yengil shotka yoki changyutgich yordamida soda tozalanadi. Toza va ozoda uyda qiziqarli kitob mutolaasi ham o'zgacha yoqimli bo'ladi. Lasmi, turmush o'rtoqlar borasida hozirgina bir narsani o'qidim. Asosan turmush o'rtoqlar urushib qolishganida 90% vaziyatlarda birinchi bo'lib erkaklar kechirim so'rashar ekan, birinchi qadamni erkaklar qo'yishar ekan. Nuqa yaxshi ekan. Hattoki ayollarda ayb bo'lsa ham, ayollar buni o'zlaridan o'tkazib, his qilib turishsa ham, birinchi bo'lib erkaklardan mana shu murojaatni kutishar ekanda. Lekin bu ikkala tarafni ham biroz depressiyaga kirib qolishiga sabab bo'ladi. Mana Ma'mur akamda ham hozir shunaqa vaziyat. Menda ayb yo'q, hech narsa qilmadim, lekin nima uchun men kechirim so'rashim kerak? Bor, shunaqasi. Bu borada hali ma'lumotlar ko'p, lekin bilasizmi, mana nimadir demoqchi edim-ku, e'tiborim Ma'murjon ketdi. Nima xafasiz? Bahor keldi, ko'chaga chiqing. Gullar ochilyapti. Bahor keldi. Ifor yoqimli. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Hozir kayfiyatlari yaxshi edi, to'g'rimi? Salomlashib. Nima bo'ldi? Bitta SMS shunchalar kayfiyatlarini tushirib yubordi. Nima bo'ldi? Kesiz eshikni ochmayman. Bahor keldi, ko'chaga chiqing deyapsiz. U kishimi ko'chaga chiqishimga ruxsat yo'q. Ishga borishingizgacha. Ha, ishlasa bo'ladi, lekin nima? Tushun bo'lmaydi. Bo'pti, siz tushkun holatga tushmang, stress bo'lmasin, chunki aynan sizga yordam beradigan odam bor. Kim ekan? Har bir narsada go'zallikni ko'rishda yordam beradigan albatta kim bo'lishi mumkin? Kim? Toping. Masalan, uchuvchimi? Uchuvchimi? Ha, yo'q, uchuvchi bo'lmaydi. Uchuvchi faqat osmonda. Suzuvchimi? Suzuvchi suv tagini ko'radi. Quruvchi. Quruvchimi? Quruvchi rosa go'zallikni ko'radi. Hamma joyda sement, asfalt, tosh, quronaqa. Qo'shiqchi. Qo'shiqchimi? Qo'shiqchimi? Boshqa narsa. Demak, o'zingizda. Nima qilyap topaman? Shifokormi? Shifokor emas. Menimcha, siz nimaga shamaqotganingizni bilaman, chunki go'zallikni ko'radigan va hammaga go'zallikni ulasha oladigan odam. Ko'rishda yordam beradigan bu psixolog. Kutib olamiz. Lola Musaboyeva. Ortaga. Bugun bizni qarshi. Assalomu alaykum. Lolaxon, yaxshi keldingizmi? Chaqiribsiz. Ortaga markazga o'tirib olasiz. O'rtaga. Psixolog. Rahmat, katta o'tirib. Sizlar nima qiynayapti deb, siz ko'proq o'sha bolaga qarang, yoningizdagi bolaga qarang, ha. Bolaga qarang, shu bolaga. Mana shu insonni depressiyadan chiqarishimiz kerak, bahoriy depressiya. Va bu borada esa biz amal qilishimiz kerak bo'lgan jihatlarni birma-bir sanab o'tsangiz. Juda ham yaxshi. O'zi nimadan paydo bo'ladi avvalambor, shuni bilaylik-da. Nima o'zi tushkun holat? Qachon paydo bo'ladi? Necha kun bo'ladi? Balki 1 oymi, 3 kunmi, nima bo'ladi o'zi? O'zi inson ruhiyatidagi bu tushkun holat normal holat hisoblanadi. Har bir insonda bo'ladi bu mavjud. Tushib turish kerak shunaqa holatda. O'zi bo'ladi, normal holat hisoblanadi. Ну, endi ba'zi holatlarda buni bartaraf etish kerak bo'ladi, chunki ruhiyatni bunaqa ahvolga kelib qolishi ko'pincha salbiy fikrlash, ong ostidagi har xil to'siqlar, mana shu oqibatida inson ruhan tushkunlikka tushib qoladi va albatta atrof muhitdagi insonlarning ta'siri bo'ladi. Ko'pincha odatda o'sha atrof muhitdagi
insonlarning ta'siri ko'proq bo'ladi-da. Albatta, ularni ta'siri ham ko'proq bo'ladi va albatta o'zingizdagi fikrlash jarayoningizga ham ko'proq bog'liq bo'ladi. Fikrlash jarayoningiz qancha salbiylashib ketsa, tushkunlikka tushishingiz shuncha tezroq bo'ladi. Ana shuning uchun ham. Demak, mana shu tushkun holat. Aynan necha kundan uzoq oshib ketsa, u juda ham jiddiy holatlarni olib keladi. Chunki tushkun holat nechidir kun bo'lsa, faqat o'shandagina norma hisoblanadi, to'g'rimi? Albatta, tushkunlik holati ko'pincha o'sha 1 oydan 2 oy, 3 oy daje ko'proq vaqtga cho'zilishi mumkin. Agar u yillab davom etadigan bo'lsa, bu kasallikka olib keladi, jiddiy kasallikka. Bu meditsina bilan davolamasa bo'lmaydigan holatga kelib qoladi. Ana shuning uchun 1 oy, 2 oy bu norma. 1 oy, 2 oyda odam o'zini tiklab olib, 1 oy, 2 oy norma. Ha, ha, 1 oy, 2 oy norma. Agar o'ziga kelib olsa, 1 oy, 2 oy ichida kasallik holati sodir bo'lmaydi. Xo'p, aynan shu tushkun holatdan chiqib ketish yo'llarini. Tushkunlik holatdan chiqib ketish uchun avvalambor fikrlash jarayonimizni o'zgartirishimiz kerak. Miyadagi, ong ostimizdagi har xil salbiy fikrlash, ya'ni ko'proq yaxshi kayfiyatda bo'lish, pozitiv kayfiyatda bo'lish va atrofda o'sha pozitiv insonlar bilan ko'proq muloqotda bo'lish mana shu stressdan chiqib ketishga ham yordam beradi. Lekin alohida o'tirib mashqlar qilish ham kerak bo'ladi albatta. Individual tarzda. Odam o'z ustida ishlash kerak bo'ladi bu ruhiy holatdan chiqib ketish uchun. Asosan toza havo, dam olish, tog'larda umuman shu shug'ullanish kerak bo'ladi albatta. Latifa ismi chiqib ketdi. Albatta, sport bilan jarayon, sport bilan shug'ullanish jarayonida ham buni yengib o'tish mumkin. Mumkin. Bir ayol depressiyaga tushgan ekan va uni eri, turmush o'rtog'i bolnitsaga olib borgan. Bu aynan psixolog oldiga. Aynan psixolog ham ayolingiz depressiyaga tushgan, uni olib boring, tabiatlarga toqqa olib chiqing, Turkiyaga olib boring, Egiptga olib boring, Dubayga olib boring, aylantiring, do'konlardan chiroyli kiyimlar, restoranlardan har xil taomlar olib bering. Ayolingiz zo'r bo'lib ketadi debdi. Erkak psixolog gapini eshitgandan keyin ko'chaga chiqibdi-da, ayoli kutib turgan ekan. Nima ekan? Nima bo'pti desa, olamdan o'tar ekan savolni. Xullas, men hazillashyapman. Men aytmoqchimanki, endi baribir shu gap endi uni o'ziga keltiradi. Yo, bu yerda katta bir xarajatlar sanab o'tilgani uchun mana shunday bir javob bo'lgan. Aslida oddiy usullar bilan ham baribir depressiyadan chiqish mumkin-ku. Masalan, kimdir farzandlari orqali ham o'sha tushkun kayfiyatlarni unutadi, kimdir ota-onasi orqali. Shaxsan menda ko'proq musiqadan alam olish va mana shu g'uborlarni chiqarish odati bor. Bu qanchalik to'g'ri yoki noto'g'ri? Juda ham to'g'ri. Bu ko'pincha inson o'zi yoqtirgan mashg'ulot bilan shug'ullanganda ham depressiyadan chiqish osonroq bo'ladi. Chunki o'zingiz yoqtiradigan mashg'ulot, hobby sizga yana ham kuch bag'ishlaydi. Va sekin-sekin depressiya holati fikrlashingiz ko'pincha fikrlash miyaga kelaveradi-ku, o'sha o'ylaverganingiz sari siqilaveradi-da odam. Ana shuni kamroq o'ylaydigan bo'ladi-da va o'sha holatdan tezroq chiqib ketadi. O'zi yoqtirgan ishlarni bajarib, o'ziga energiya yig'ib, mana shu holatdan chiqib ketish mumkin. Umumiy xulosa qilib aytganda aytishimiz mumkinki, mabodo sizda tushkunlik bo'layotgan bo'lsa, tog'larga chiqing, o'z kayfiyatingizni ko'taring, yaqinlaringizda sodir bo'layotgan bo'lsa, mehr ulashgan holatda ularga yana bir hayotni go'zalliklarini ko'rsatishingiz mumkinligini xulosa qilishimiz mumkin. Sizga katta rahmat, xush ko'rdik. Sog' bo'linglar. Va sevimli kun ko'rsatuvini tomosha qiling. Men kayfiyat ko'taradi, ko'taradi. Chunki hozir mana eng kayfiyatni ko'taradigan kulminatsion daqiqasi yetib keldi, reklama bordi. Reklama bo'ldi. Reklama bolajonlarning eng sevimli sahifasi desak bo'ladi. Mana shu reklama bilasizmi, tushkun holatdan nechtasini chiqaradi? Bizda reklama, marhamat tomosha qilamiz. Reklama bor-da, tomosha qilamizmi yo gapirib o'tiraveramizmi? Yo'q, tomosha qilamiz. O'zimiz reklama qilamiz. Assalomu alaykum. Erta tongda a'lo kayfiyatda boshlagan sevimli kun dastur ijodkorlari. Men Jizzaxdan Ahmedov Anvarman. Onamni juda ham yaxshi ko'raman, ammo o'ziga ayta olmayman. Gaplarga kirmay, u insonni juda ko'p xavotirga qo'yaman. Validam o'qituvchi bo'lib ishlaydilar. Meni deb juda ko'p qiyinchiliklarni boshdan kechirgan. Bir kuni darsda sinfdoshlarim bilan o'tirgan edim, onam dars o'tgani kirib keldilar. Sinfdoshlarim bir ikkitasi sho'xligi tutib darsda jim o'tirishmadi. Ayam birovga qattiq gapirmasdi. Dars tinglayotganlarga mavzuni o'taverdi.
Men sınıfdaşlarımın bu işten cahilim çıkıp, onamga bu sınıfga başka dersge kırmayın deyip, varoqchiga yazıp, dersini taşlap, çıkıp ketgandim. Ayam uyga kelib, bir og'iz nega bu işini qilding demadilar. Kelgusi darsda o'z vazifasini o'qituvchi sifatida davom ettiraverdilar. Men sinfdoshlarimning alamini ayamdan olgandim. Onalik va ustozlik qilgan ayajonimdan sizlar orqali uzr so'ramoqchiman. Onajon, hammasi uchun meni kechiring. Inshaalloh menday farzand o'stirganingizdan dadam ikkingiz afsus qilmaysiz. Toshkentda o'z o'rni topish uchun sizni sog'inchlarga tashlab qo'ygan o'g'lingiz deb yo'llabdilar. O'z o'rinda savol paydo bo'ladi de, siz onajoningizga sizni yaxshi ko'raman deb ayta olasizmi? Albatta. Aytasizmi? Albatta, bu siz iloji yo'q. Rano, bilasizmi? Menimcha har bir farzand o'z onasiga sizni yaxshi ko'raman desa kerak. Chunki baribir ham yo'q, ba'zi insonlar bo'lishadi, uni tillariga chiqara olishmaydi, lekin ichlaridan muhabbatlari juda ko'p bo'ladi. Lekin uni yuzaga chiqarishga qiynalishadi. Keling, hozir hammamiz birgalikda mana shuni uddasidan chiqamiz. Albatta, Anvar ayta olmasa ekanlar, shuni hozir uddasidan chiqamiz. Anvarjon, ayting. Bilasmi, shunaqangi mazza qilasiz, shunaqangi lazzatlanasiz, onangiz ko'zlaridagi nurni ko'rib, yana ham baxtga to'lasiz. Chunki biz baxtli bo'lsak, boshqalarga ham baxtni ulasha olamiz. Bittadan boshlaymiz edi-ya. Onajonim, go'zalim, meni muhabbatim, mehribonim, sizni juda yaxshi ko'raman. Ismlari ham muhabbat, shuning uchun muhabbat taratuvchi meni volidam. Go'zalim, boringizga shukr. Onajonim, sizni boringizga shukr. Sizga farzand qilib yuborgan Allohga shukr. Siz borsizki, biz bormiz. Siz tarbiyangizdan, sizni mana bizga bergan mehringizdan shu darajagacha yetib kelibmiz. Boringizga shukr. Onajon, sizni juda ham yaxshi ko'raman. Baxtimizga bor bo'ling. Va ayollarning eng go'zali va eng malikasi. Chunki ismlari ham malika. Dadam. Onajonim, men ham sizni juda ham yaxshi ko'raman. Aslida siz buni bilasiz, sezasiz, his qilasiz. Gerçi men uni sizga har kuni ayta olmasam ham harakatlarim orqali ko'rsatishga harakat qilaman. Men sizni butun vujudim bilan sevaman. Siz dunyodagi eng yaxshi insonsiz. Ana endi biz estradamizni yorqin ijodkorini, ya'ni Semlikum dasturini bugungi sonidagi navbatdagi mehmonni taklif etishda boshlaymiz. Xalqimiz ardog'idagi aziz san'atkorimiz. Kuchayapmiz. O'sha kuylaganlarida, o'sha jonli ijroda butun har birta qalbingizni torlarini chertib qo'yadigan juda ham mahorat ijodkor. Ovoz diapazoni tog'larni buzishda ham ishlatilayotgan ekan. Rostdan tog'lari buzilgan ekan. Tog'lar buzilgan ekan. Orasiga kirib baqirib bersalar, tog'lar larziga kelib buzilar ekan. O'lmas. Avtomobilni ham o'lmas ekan de. O'lmas san'at. Asarlar o'lmas san'at egasi. O'lmas san'at sohibi. Alloh bergan iste'dod egasi. O'lmas, Alloh bergani. Qarshi olamiz. Kelibsiz, bo'lmasa kerak. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xushvaq bo'linglar. Sizni ko'rib juda ham xursand bo'ldik, chunki anchadan beri ko'rmayotgandik va mana hozirlik bunday dasturda sizni biz va nafaqat biz, bizni sizni muxlislaringiz ham hozir ko'rish baxtiga muyassar bo'lishyapti. Xush kelibsiz. Men ham xursandman, chunki bu sevimli kun dasturida ishtirok etayotganimdan juda ham bog'oyat xursandman. Sog' bo'ling. Mamurjon, sog' bo'ling. Yaqinda ochilgan o'sha prezidentimizning tashabbuslari bilan ochilgan milliy Yunus Rajabiy nomidagi milliy san'at institutida o'sha maqom va baxshichilik bo'yicha o'sha institutda hozir ta'lim beryapmiz. Endi boshladik ishni, xudo xolasa. Demak, ustozlik qilyaptilar. Aslida bugun radio yoki efirlarda ko'rinmay qolganliklarining sababi bu ustozlik, murabbiylik bilan bog'liqmi yoki buni boshqa bir o'ziga yarasha alohida sabablari bormi? Mana shu savol hozir menimcha ko'pchilikka qiziq. Siz ham ko'p gaplar eshitgan ekansiz. Ma'murjon, siz nima eshitgansiz o'lmasaga haqida?
Men olmasak haqida bitta narsani eshitganman. Xususiy o'zlariga samolyot sotib olgan. A, kirada yurtdilar deb eshitgansiz-da dunyo bo'yicha. Men eshitgan narsani eshitgan ekanman. Yo'q. Boya men shuni eshitdim deganida shu. Yo'q, meni eshitishim bo'yicha esa umuman boshqa olmasa Ollabergenov umuman san'atni tark ettilar. Umuman boshqa sohada faoliyat yurityaptilar degan fikrlarni ham eshitgan edim. Amerika'ya ko'chib ketibdi degan gapni eshitgan edim. Las Vegas, Las Vegas bo'lsa kerak. Aynan Las Vegas. Las Vegas. Shunaqa deb eshitdim. Katta villalar. Lekin sizlarning qanchalik haqiqat bilmadim-ku, lekin meniki haqiqatga juda yaqin. Samolyot sotib olganlari va u samolyotni nomini bir go'zal ayolning ismi bilan nomlaganlari. Vau! Rano bo'lishi ham mumkin. Buni lekin haliroq bilib olamiz. Yo'lingda intizor kutaman ahdiga vafodor yurakdan asragan gapim bor kutaman kelmasan yolg'iz o'taman Rayhonni tebratsa shamollar gullarga beraman savollar kechiring ey sohib Cemaller kütemem Kilmesen dünyadan yalgız utemem Katı Bakın sizi Nimaga sardorga tutmadingiz? Sardor ham. Odamlarga urf odat bo'lib qolganda, agar qo'shiqchi ashul etib biti tutsa, ko'p joyda baribir. Yo'q, ba'zilar unaqa bo'lib qolmaydi, lekin ba'zilarining xayoliga keladigan bitta so'z. Birinchi muhabbatim. Tugatadi. Yo'q, agar xonandaga qo'shilib zal ham, uni atrofidagi insonlar ham qo'shiqni birga kuylashyaptimi, demak o'sha qo'shiq hitda bu. Albatta. Mana hozir men ham qo'shilib kuyladim, Rano opa ham qo'shildilar. Studiyamizdagi insonlar qo'shilish, tomoshabinlar qo'shilishgan bo'lishi mumkin. Nega meni aytmading hozir? Yo, siz boshni chayqatib ilhom. Men ma'muriy aytmoqchi deb o'yladim men. Men aytaman, quloqingizga aytaman. Siz hayajonlandingiz. Bo'lmasa Ollabergenovga bir qancha savollar bilan murojaat qilgandik. Umuman bugun kamnavoliklari haqida bir qancha sabablarni ham keltirib o'tdik. O'zi bo'lmasa-ki, ba'zi insonlarda sabablar turli bo'ladi. Mana siz hozir bir chet elda Las Vegasda yashayotganingiz, samolyot sotib olganingizni sabab qilyapmiz. Ba'zi insonlar mana shu kamnavolikni bo'ldi, yulduzlik zabt etildi, juda ham ko'p ko'rinishimiz shart emas degan fikrlar bilan baholashadi. Ba'zilar esa shunchaki bugungi shou biznesdan charchagan holatda chetlashishadi. Ba'zi insonlar esa moddiy manfaatlar qondirib bo'lilganligi uchun chetlashishadi. Ko'p, juda ham ko'p. Sizni asl sababingizni bilmoqchimiz. Shunaqa demoqchimiz. Xuddi shunday. Davom ettirib qo'ying, qarang. Aslida ijod to'xtagan emas, hech qachon ham, chunki biz shu uchun yaralganmiz o'zi. Misol uchun-da endi. Men o'zimni shunaqa deb o'ylayman. Men shu musiqa san'ati uchun yaralganman deb o'ylayman. Chunki har qanaqasiga hech qanaqasiga xayolimga ham boshqa bir soha kelmagan yoki inshaalloh da anu maktabda yozilardi-yu kim bo'lish? Kim bo'lmoqchisan degan. Kim bo'lmoqchisan degan mavzularni buni qulman yurist deb yozardim. Yurist deb ki artist bo'lib ketdi, lekin albatta yurist artist. Az bitta harfni o'zgartirsin. Endi hattoki menga taklif ham qilishgan o'shanda yuridistikada o'qing siz 2-chi kursdanmi, 3-chi kursdan olamiz deganda, yo'q, men bitta soha yetadi menga. Endi shu sabablari nima? Endi misol uchun bu efirda ko'rinmayotganimiz yoki yangi klip olmayotganimiz, yangi qo'shiq yozmayotgandirmiz, lekin aslida yozilyapti, faqat
judayam ana mumtoz klassik yo'nalishdagi ashulalar yozilyapti. Inshaalloh xudo xolisa shunaqa niyatimiz ham bor, shu klassik janrdagi mumtoz navolar dan tuzilgan konsert dasturini namoyish qilish niyatimiz bor. O'za konsert beradigan vaqtlari ham keldi-da, o'zi. Allaqachon kelganini bor, endi bilasiz. O'sha har bir janrni o'zining muxlisi bor. Misol uchun popsa eshitadigan odam klassikani qabul qilmasligi mumkin, yo tushunmasligi mumkin. Uni o'sha eshituvchini saviyasiga bog'liq bu narsa. Lekin ba'zi insonlarda, san'atkorlarda shunaqangi bir his tuyg'ular ham bo'ladiki, ko'rinmay qolish unutilishga olib kelishi mumkin degan fikrlar ham bo'ladi. Va bu narsa insonni cho'chitadi. Qo'rquv bo'ladimi sizda shunaqa? Yo'q. Cho'chitadi, bularni cho'chitmas ekan. Cho'chitmaysiz? Yo'q. Men ko'p bilmayman, chunki hozirgi kunda ham bemalol shahardan bu shaharga yursak ham, boshqa qilsak ham, oblastlarga borsak ham xalq taniydi va zo'r xabar. Qanaqadir muhabbati, mehri borligini sezamanda, shuning uchun juda ham xotirjamman bu borada. Endi men qo'rqmayman, unaqa esdan chiqib ketaman yo yo'qolib ketaman degan menda fikr yo'q. Muxlis sifatida limitlari yaxshi. Voy biram jiddiy, bilasizmi, kelasi ham jiddiy savollar berishni boshladi. Sizni o'ylantirib qo'yib, qo'rqmaysizmi? Siz hammasidan ayting, rostdan shaxsiy samolyot oldingizmi? Voy, ma'mur aytayotdilar, rostdan. Yo'q, sir lekin. Xo'p, shu masalan nima, qanaqa ism qo'ydingiz? Qaysi qizning ismini qo'ydingiz shunday? Rano deb qo'ydim. Rano! Va siz kelishib olgansiz. Siz kelishib olganingiz. Yo'q, bu qanaqasi, qaranglar, samolyot oldingizmi? Bu sir. Ismini nima qo'ydingiz? Rano. Bu qanaqasi? Qanaqa sir bo'lsa? Shu orqali bilib oldim. Bu sir. Albatta. Men yaqinda alam qilsin ma'mur deganmas nomi samolyotda, xo'pmi? Rahmat. Men yaqinda begovoy daroshka oldim. Ma'murmi? Yo'q. Sardor qo'ydingizmi? Yaxshi ham keldingiz bugun. Yaxshi ham keldingiz. Samimiy gapiryapman endi. Sog' bo'ling. Albatta, albatta. Bebahosiz. Rahmat. Qaring, hammaga salom. Lekin bugun siz mehmonsiz. Aha. Bugun men bebahoman, demaksiz, siz bebahosiz. Sog' bo'linglar. Nega ma'mur haqida gapirmadinglar? Bir pasta ishlaridan. Ma'murjon, siz ham zo'rsiz, bilasizmi? Rosa yaxshisiz. Ma'murni men juda ko'p yillardan beri bilaman va juda ham samimiy, juda ham biroq ma'murni ko'rsam xursand bo'lib hali kulgim kelaveradi. Bo'ladi shunaqa. Pozitiv nimasi bor? Rahmat. Jiddiy gapirsa ham xuddi hazillashayotgandek. Qabul qila olmayman-da, hali hazillashayotganga o'xshaydi. Kliplaringizda ham suratga tushgan ekanlar-ku. 2008-yil. 2008-yil, haqiqatda u ketma go'zal qiz, osmon yulduzsiz, sensiz. Ketma, ketma meni yolg'iz esizdim. Zo'r qo'shiq. Shetdan komistik o'ynagan-da rollar. Ketma, ketma go'zal qiz, osmon yulduzsiz, sensiz. Ketma, ketma meni yolg'iz, kecham kunduzsiz, sensiz. Shunaqa bir nima deyik, anaqa boshlig'i rolini o'ynaganman. Unda men sevgan bir qizni bu kishim ko'ngilini olgan bo'ladilar-da. A, yo'q. Albatta. Juda bir qiziq, yaxshi bo'lgan. Yaxshi. Umuman shirin so'z, maqtov qay darajada insonga ijobiy ta'sir ko'rsatishini mana hozir bildik. Sardor, shunaqa yaxshisiz. Shunaqa quvnoqsiz. Siz ham gapirishni boshlaganingizda odamga energetika berasiz, bilasizmi? Demak, gapirishda davom etaymi? Energiya bor-da. Yo'q, aytmoqchiman, hozir ma'mur haqida, men haqimda bo'lsiz. Yaxshisiz, Sardor. O'zi jonli ijrodagi konsertlarni haqiqatdan tomoshabinlar sog'inishgan. Mana hozir aytib o'tyapsiz, maqom yo'nalishida konsert berish niyatim bor. Bu o'z-o'zidan baribir jonli bo'ladi. Lekin buni bir tarafi borki, bu yili berish kerak-da bu konsertni. Nima uchun? Chunki bu yili bo'lmasak ham 20 yoshlik yubileylarni nishonlar ekanlar. Ha, 20 yosh, bu yil 20 ga to'lar ekansiz. Va shu yubileyga hech kim aytmaydi 20 deb. Hech kim aytmaydi. Ya'ni o'sha qalbimiz 20 yosh. Aha. O'zi aslida ko'pchilik balkim bilmasligi mumkin, 50 yoshni qarshi olish arafasida turgan inson ekanlar. Mana shu yozda, xudo xohlasa. Mana shu yozda. Nechinchi sanada bo'lmasa ekan? 25-iyul. 25-iyul. Iyul. Aha. A, men sizdan katta ekanman. Meniki 4-iyul. 25-iyulda 50 yosh bu. 50 yosh. Siz keyin yana bitmishmiz eshituvdik. Bu haqiqat ekan.
Xolodilnikda yashaydi o'l masala bergani deb. Degan mishmish eshitgan. Bu ham muzlatkichda. Bu ham haqiqat ekan. Ma'muriyatni uyda ataplaymi? Ishlatmaydilar. Bo'lmasa-ki bunaqa demay. Ataplaylar yo'q. Bo'lmasa-ki qarang, mana siz hozir nabirali insonsizda, o'zbekona aytganda quda andalik insonsiz, lekin ko'rinishingiz haqiqatan juda ham yosh. Qanaqa bunaqa yosh ko'rinib yurish mumkin? Insonni o'sha yosh ko'rinishini siri juda oddiy. Beg'uborlik birinchisi. Beg'uborlik qalbida hamisha o'sha bolalik qalbida qanaqadir baribirda o'sha o'shani qumsab yashash va albatta badan tarbiya bilan shug'ullanish kerak. Endi odam o'ziga o'zi qarasa shunaqa qalbini pok tutish kerak inson. Shundagina yosh ko'rinadi. To'g'ri. Va shularga amal qilsa nafaqat yosh ko'rinadi, balki bir daqiqada mashhur ham bo'lish mumkin. Oho! Bir daqiqada. Bir daqiqada mashhurlik nomli sahifamiz. Davom e'tiboringizda va unda bugun qahramonimiz E'zozaxon Boysunova. Taklif etamiz. Marhamat. Musiqa. Kelibsiz. Assalomu alaykum. Necha yoshdasiz? Men 17 yoshdaman. 17 yoshda. Necha yildan beri dutor chalasiz? Men 6 yildan beri dutor chalaman. 6 yildan beri. E'zoza xorasa cho'chitdingiz. E'zoza xon bemalol tekis o'tiravering, hammasiga yaxshi bor yo'q kamera va siz bir daqiqa ichida chiroyli taronangizni bizga taqdim etasiz, a? Tayyor bo'lsangiz vaqt ketdi. Marhamat. Sizga katta rahmat. E'zozaxon rahmat, rahmat. Juda ham chiroyli bo'ldi. Yoqdimi? Juda ajoyib. Masalan, menga yoqdi. Juda ham zo'r bo'ldi. E'zozaxon chalayotgan paytlarida bilasizmi, ko'zim oldidan nima keldi? Aha. Xuddi tog'i toshlar, bulutlar, qiradirlarmi sizga? Otlarda odamlar chopib, to'pkari, mana shu, ha, yordam beringlar. Musiqa nima edi o'zining nomi? Qozoq xalq kuyi Balbram. Aha, qozoq xalq kuylaridan ekan. Biz esa E'zozaxonga katta rahmat deymiz. Salomat bo'ling. Bizda esa hozir yana bir ajoyib ma'lumotlarni taqdim etuvchi lavha bor. Shuni ko'rib olamiz, keyin yana davom etamiz. Jeki Chan, gonkonglik, xitoylik va amerikalik aktyor, kaskadyor, kinorejissyor, prodyuser, tryuklar hamda syujetlarni sahnalashtiruvchi, qo'shiqchi va jang san'ati ustasi. Jeki Chan Avstraliya, Kanberradagi qurilishda ishlab yurgan paytida Jeki Chan laqabini olgan. Jeki Chan diplomi vokalchi va dublyaj ustasi. U o'zining ilk filmlarida qo'shiqni o'zi kuylagan hamda ba'zi klassik Disney filmlarda ovoz bergan. Jeki Chan Guinnessning rekordlar kitobidan ham joy olib ulgurgan. U kaskadyorsiz mustaqil ravishda bajarilgan eng xavfli tryuk nominatsiyasi bo'yicha ushbu kitobga kiritilgan. Jeki Channing haqiqiy ismi Chang Kong San.
Aytishlarcha Jeki Chan onasining qornida hamma qatori 9 oy emas, naq 12 oy bo'lgan ekan. Tug'ilganida ham uning og'irligi 5,5 kiloni tashkil qilgan. Jeki Chan o'z faoliyati davomida 100 dan ortiq filmlarda ishtirok etdi. U dunyodagi eng mashhur osiyolik aktyorlardan biri hisoblanadi. Uning shiori: qo'rquv yo'q, dublyorlar yo'q, menga teng keladiganlar ham yo'q, deydi aktyor. Ma'mura aka changi chiqib ketdi. Changi chiqib ketdi. Changni changi chiqib ketdi. Sabina xon va Asilbek jirolaridagi go'zal bir taronani eshitdik. Qayerda o'qiysizlar? Respublika ixtisoslashtirilgan musiqa litseyida. Nechinchi kurs? Gilerda, ha? Nechinchi kurs? 9-sinf, 2-chi kurs. Aha, juda ham yaxshi. Ikkalangizda chang bir xilmi yoki har xilmi? Har xil. Bir xil. Yana bir marta qo'shing. Yangi O'zbekiston farzandlariga katta rahmat deymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Omad yor bo'lsin. Nimaga siqilasiz? Siqilmayman. Endi siqilmasam bo'lmaydi-da. Oldingizda shunaqa shirinlik turgandan keyin buni yemani turgandan keyin siz yeyolmaysiz. Yemang, zarar. Siz uchun zarar. Yo, mayli endi bugun yesinglar. Yaqinda yana yilda 8-chi marta. Ko'proq qo'yaveraman. Bo'lmasa kerak. Shirinlikni yaxshi ko'rasizmi yo'q? Nazokat pishirganni yaxshi ko'radilar. Bolaligimdan juda ko'p shirinlik yeganman. Shuning uchun hozir kamroq yeyish kerak. Keling, bolalikni bir eslataylik. Bolalikni juda ko'p yeganman. Bolalikni bir eslataylik. Oling. Nazokat bugun maxsus siz uchun Snickers tortini tayyorladilar. Shuning uchun Nazokat xonga rahmat. Kim biladi? Kim biladi? Snickers so'zini, ma'nosini va Snickersni kim o'ylab topgan? Masalan, siz bilasizmi Snickers? Yo'q, bilmaysiz. Rostdan bilmaysizmi? Ra'nosiz. Bilaman, endi mayli, siz yeta qoling. Yo'q, nimaga? Bilsangiz aytishingiz kerak. Bilasizmi yo'qmi? Yo'q, mayli, bilmayman. Sadot, bilasizmi yo'qmi? Bilmaysizlarmi? Yo'q. Bu ma'lumotga mana sizlardan so'rab qanaqadir bilib olish maqsadida so'ragandim, aslida bilmagandan keyin nima ham deyl? Snickers bu, Snickers bo'ldi. Snickers bu juda ham mazzali degani. Ana, mana shu ma'nosi buni. Mana bitta qarsa qo'yib. Rahmat, juda ham shirin. Rahmat sizga. Sizga katta rahmat. Rahmat. Buni yeyish kerak, yegan biladi. Armonda. Yemaganlar armonda. Armonsiz qolishni xohlayman. Va bizda musiqalar orqali kayfiyatimizga ijobiy ta'sir ko'rsatgan. Bitta yesa hech narsa qilmaydi-yu, to'g'rimi? Tanho ansambliga ham katta rahmat deymiz. Sog' bo'linglar. Minnatdorchilik bildiramiz. O'lmas Ollabergenov bugungi aziz mehmonimiz bo'ldilar. O'lmasiga sizga katta rahmat. Siz ijodda davom etishingiz kerak, ko'rinib turishingiz kerak, chunki bizni estradamizga haqiqiy iste'dod egalari, ustoz san'atkorlar zarur. Go'zal qo'shiqlar kerak, saviyasi baland matnli qo'shiqlar, taronlar eshitishni xohlaymiz va premyerasini kutamiz. Hozir esa qaysi qo'shiqni eshitgingiz kelyapti? Rano Aliyev va sizga bo'lgan mehrlari, muhabbatlari ortidan qo'shiq ijro etib bermoqchilar. O'zlari istaganlar. Sho'xchan qo'shig'imiz bor. Sho'xchan degani o'sha o'zbekona ohangda o'zim bastalaganman. Sulaymon Shodiyev. Sulaymon aka Shodiyevni so'zlari bilan. Hay hay go'zalim, muncha tamanno qilasiz. Aqlimni olib oshiqi shaydo qilasiz degan. Ayollar 8-mart bayramiga yaqinlashyapti. Bu so'zlar sizga atalgan. Sizga, bizga nazokat. Bizga atalgan, biz eshitamiz, raqsga tushamiz. Ketdik. Tinglaymiz. Albatta. Marhamat.
güzelim münşet hemen akılasız. Aklınlı olup aşkı şeyde akılasız. Hey hey güzelim münşet hemen akılasız. Aklınlı olup aşkı şeyde akılasız. Gah hoşunu kapıp gözüne süzüp cilve bileney. Gah verse de yüz fitlenip peyde akılasız. Aklınlı olup aşkı şeyde akılasız. Gah hoşunu kapıp gözüne süzüp cilve bileney. Sen yüz fitneni peyda kılasız. Vay aklın ne olup aşık şeyda kılasız. Ey cabrı cefa babı da şehadat buludun. Hattın paşı gizli yiyip ya kılasız. Ey cabrı cefa babı da şehadat. Buncha tamam noqilasiz. Qanchalik ayol kishi go'zal latofatli bo'lsa-da, tamam noqilsa ham arziydi. Mana shu narsa bizni qitiqlaydi. Mana shu bilasizmi nimaga qitiqlayapti? Nimaga qitiqlayapti? Ko'proq xarajat qilishingizga. Chunki bayram yaqin, men hammaga eslatoraman, 8-mart yaqin, qadrli erkaklar. Ko'proq siz nimaga sizga ham 8-mart nimaga qochasiz? Bizga berishadi, biz emas. Biz tezroq ko'rsatuvni tugatishimiz kerak, bo'lmasa hozir bu yerda biz qandaydir xarajatlar balkin bo'ynimizda qolishi mumkin. Bizni tomosha qilgan hamma-hammaga katta rahmat. E'tiboringizdan xursandmiz. Mehmonimiz O'lmas Olla Berganov bo'ldilar. Ilohim sog' bo'lsinlar va albatta barchangizni bugungi ko'rsatuvimizdan kayfiyatingizni ko'targan bo'lsak, biz xursandmiz. Sog' bo'linglar. Sog' bo'ling. Charchamanglar, omon bo'linglar. Tamanno qilasiz.